Siz, haha siz, Rossiyada o'qish uchun rus tilini bilish shart deb o'ylaysizmi? Adasha siz, rus tilini mukammal darajada bilmasdan 5000dan ortiq abituriyentlarimiz Rossiyaning 4000 davlat universitetlarida talaba bo'lishdi. Ortiq kutishga hojat yo'q. Shoshiling, bizda qabul boshlandi. Rus universitet, sizning tanlovingiz, sizning kelajagingiz. Hurmatli obunachilar, mana Omad shouga ko'pchilik qiziqishadi. Mana Omad shouda yutilgan mashina Nexa 3 mana realni ko'rsatyapmiz. Omad shou o'ynaydiganlar mana realni o'zim ko'zim bilan mana ko'ryapman mashinani. 2022 yil ekan, bozorga chiqqan sotilishga Jessica'dan yutib olgan ekanlar. Juda omadli akamiz ekan. Her kimga nasib bo'ydi bunaqa narsa. Mashina 6000 gina yurgan ekan. Kompaktlarda mashina Jessica yozuları yana karayla LC saldo belgisi de bu mafada ki dostlar Jessica o macho arasını pozitif dostlar atayla sınav için ol yapsan o macho da kupçilik oynaşadı bu ne ya ikinci pozisyası iken bu mafini altını yürüdüm. Sağ olun efendim. Hop, maşinin bana arkaları. Zapaske balonları bu. Bankrat, alsın doğru dostum. Bitta like bosinglar shu mashinaga endi. Omadlari bo'ldigi uchun top. Hozir kelishamiz narxlarga. Narxini qancha deyapsiz? Baho qolsa. Narxni 13000. Qancha bo'lishi? 200-300 o'tib beriladi. Oxiri qancha bo'lgani? Telefonda gaplashaq. Yaxshi, telefon nomeringizni aytib boring. 91'lik 543 11.33 Kraskaları yok, tozda maşını IB 100% tozda maşını. Dostlar, naklarını bulup alalımız 18.500 dolarga Kora Gentra dostlar 2021-22. Dostlar, narxiga arzidi mi? Albatta komentarda öz fikrinizni yozib qoldiring dostlar. Biz esa abzorni boshlaymiz. Qani nimalar qo'ydirilgan? Amerikanka faralar qo'ydirilgan, 4 ta diska qo'ydirilgan, Chevrolet diskalari, balonlari ham mexki yo'lka balonlar qo'yilgan. 907 pult polnisi, polirovka keramika qilingan, круговой тонировка. Ruxsatda qachongacha? Ruxsatda bilmayman qachongacha. Tesla monitor, Malibu rul do'stlar, Malibu bar. Çıxal polik oldu sonsuz aşıca qilingan probekçası qancha ekan 46000 yurgan 46000 probek ekan dostlar polni tablosu tuning qilingan hozir ko'rsatdimki nima deysizlar 18500 dollar narx 21-ga 22 optra faralar qo'yilgan mashinaga zapaska balon yangi tushmagan tamkrat kalit hammasi bor 18500 dollar qancha oxiri buni aytishgan kelishgan joyi bor ha oxiri qancha ayting qani bizga kanal uchun 18500 18500 dedikda sal kelishtirilgan narxi qancha 18 la bo'ladi ha bemalol 18 ozgina qo'ysa beramiz telefon nomeringiz telefon nomer 90lik 103 35 05 qayer mashina bu katta qo'rg'on mashina ekan kredit ham bo'ladi ha chiqarsak bo'ladi bemalol telefon qilib o'zimni nomerimga kreditga shu mashina olsangiz bo'ladi do'stlar erkaklarda uchrovchi jinsiy faoliyat kasalliklari muammosini prostamixga ishonib topshiring prostamix surunkali prostatit prostata bezi adenomasi ikkilamchi bepushtlik jinsiy zaiflikka qarshi faol kurashadi tabiiyligi foydaliligi
va halolligi bilan ajralib turadigan Prostamix sizdagi muammolarni bartaraf etadi. Prostamix bilan lazzatli hayot sari. Hoziroq bog'laning va bepul konsultatsiyaga ega bo'ling. Malibu so'raganlar uchun mana 2013-yil shu tomon kraskasi bor ekan. 4-chi pokoleniya metan gazlari bilan turibdi mashina. Motor, xadavoy, hammasi chotgan, korobka, parobka. Hammasi chotki do'stlar. Balonlari ham holati pastdagi yangi holatda turibdi. Tonirovkasi kecha ruxsat olingan ekan. Bu mashina holatchasi 17672. Pol politsiyalar bilan salonlari ham normalni turibdi. Qirilib, yedirilib ketmagan. 3-chi pozitsiyasi do'stlar. Zapaska baloni ham yangi. Reali tushmagan, ha? Bu xarajati yo'q ha mashina. Xarajati yo'q. Qancha qilib beramiz bunga? Mashina o'z nomingizdami? Ha. Qancha qilib beramiz? 16.5 oxirgisi. 16.5. Undan pastligi bo'lmaydimi aka? 16.5 qimmat emasmi? 13. Gentra pulida pastda. Oladiganga kelishtirib beramizmi? 16.5 oxirgisi. Oxiri 16.5 ga kimga ma'qul bo'lsa, bratimizga aloqaga chiqib olib yuborasizlar. Telefon nomeringiz? 94. 94lik. 371. 371. 66 66. 66 66 qayerda mashina? Kattaqo'rg'on. Kattaqo'rg'on mashinasi ekan, kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasiz. 2019-yil Gentra'lardan ko'rsatamiz. Jaka ikki rangli do'stlar. Buni ham gazlari bor, tayyor mashina. Tayyorini so'raganlar uchun tayyorlaridan olib ko'rsatishga harakat qilamiz. 4-chi pokoleniya propan gazlari bor, ABS gidravliklari joyida turibdi. Kraskalari bormi yo'qmi? Bagajchasida petnosi bor ekan. Balonlari normalni do'stlar. Mana duklari. Ichlari do'stlar. 31000 probeg ekan. Avtomat korobka. Ishlari ham tiniq holatda turibdi. Men tarqasini ko'rsatamiz. Qo'ldan kelgancha bozorda saralab, normallarini olishga harakat qilamiz do'stlar. Bitta like'ni bosasizlar, xudo xohlasa. Bizga mehnat uchun tabletkacha zapaska bor. Hammasi bor. Olatsa normal. Mayda petnochi. Akajon ichiga o'tmagan ha petno. Yo'q, akajon chamoq chiqdi. Maydacha. Maydacha petnochasi bor ekan. Unaqa o'tar degan narsalar yo'q bu mashinada. Xudo xohlasa narxi qancha? Oq qora buni zakanovchi taqilgan. Oq qora 15 mingdan 100 etib beramiz. 15 mingdan 100, ya'ni 14900 bo'ladi do'stlar. Full komplektatsiya metanla o'rnatilgan tayyor mashina. Olasizlarmi narsalar? Xo'p, kimda naqd puli bo'lsa, albatta telefon qilib gaplashaverasizlar. Ko'p cho'zilmaslik uchun shu kelishmayapmiz. Yaxshi, avtokredit variant telefon qilib gaplashaverasizlar. Hammasi bo'ladi. Xo'p. Bemalol telefon gaplashasizlar. Telefon nomeringiz? 93lik. 341. 37-37 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar, kelishtirib beradi. Polnusi navorot qilingan Gentralardan ko'rsatamiz do'stlar. 2021-yil avtomat mashina, yangidan 1 gram farqi yo'q lekin toza mashina do'stlar. Mashinaga do'stlar hozir birma-bir ko'rsatamiz. 4-chi pokoleniya metallari bor, ABS bor do'stlar, gidravlika hammasi bor. Mashina 3-chi pozitsiya diskalar. O'sha balon. Yaxki balonlar turibdi. Yangisi qo'yilgan ekan. Do'stlar. Abagrev sidini chiqol polik mana. Magnitofon, nechigar pult, kolonka, palonka hammasi qimmat polikchalar.
Probek kanca? 63.000 yurgan ekan maşina. Tınlık turuptu dostlar. Hozir bir arkasını ko'rsataman. Zapası tushmagan maşina ekan hocam. В общем, holati juda tınlık dostlar. Hop, mana mitanchasi. Zapasigalari bor. Damkrat hammasi bor. Tushmagan dostlar mana. Mana bir marta ko'rsatay. Tushmagan ekan zapasigasi. Holatisi juda ideal. Tonirovkacha qo'ydirilgan. Zo'r mashina. Mexanikaga qiziqqanlar uchun mana tavsiya qilib qolamiz. Holatchasi chotka. Qancha deymiz aka buni? 14500 aka. $14,500. Qancha o'tib beramiz xudo xohlasa? 200 o'tib beramiz aka. 200. To'g'ri 14 ekan-a mashina. Naqd pul bo'lsa agar kelishamiz aka. Naqdga kelishamiz aka xudo xohlasa. Avtokredit barter ham bu. Avtokredit barter, martir bo'laveradi. Yetmaganiga 1-2 oy qadar turib qarasa bo'ladi. Do'stlar, mana avtokredit demo qilsalaringiz bo'ladi. Biz o'zimning nomerimga aloqaga chiqaverasizlar. Kreditdan qilib beramiz. Yaxshi, telefoningizni aytib o'ray. 97-lik 94 21. Qayer mashina bu? Samarqand shahar registon. Samarqand shahar registon, registon o'sha mashina bo'lsa kerak-a? Ha, registon o'sha. Demo shaharda yurgan, unaqa ichib ketmagan mashina. Telefon qilaverasiz. Hurmatli obunachilar, mana tayyor kobultlardan do'stlar, polnusi qilib chiqilgan, hamma kamchiliklari qanday desam, navrot kamchiliklari demoqchiman, unaqa uzuni kamchiliklari yo'q. Mashina tinni holatda turibdi do'stlar. Xo'p, mashinani birdan bir avzo qilamiz do'stlar. Ko'ringlar. Mana motor qadar. Oldilarida sonsizlashtirish plyonkalari qo'yilgan, круговой тонировка. 4 balon mana diskalar bilan turibdi. Xo'p. Mashina atigi 4000lar yurgan ekan. Avtomat korobka, chuqol polik, hammasi bor. Tayyor mashina. Bu xarajatli emas do'stlar. Mashina pultini o'zi zavodit qiladigan qildilar. Xullas, onasiga komfortchada. $15,200 deyaptilar. 15500 deyaptilar. Mashina narxini kelishasizlar. Qanchaga beramiz buni? Oxirida. 15 qilib beramiz. 5 ta monaka. 15 ha? Ha, yana bir on narsa o'tib beramiz. Kredit hammasini qilamiz. Yo'q, bu narsa farqi yo'q. Farqi yo'q. Bir oy, ikki oy nasiya bo'lsa ham beraveramiz. Beraveramiz. Oxiri qancha biz akamiz uchun? Shu bozordan qaytsa. Buni ham 900 qilib beramiz. 14900 qilib beramiz, xudo xohlasa. Mana rang ham juda ajoyib. Yangi rangda. Xo'p, telefon nomeringiz? 98-lik 270 0303 raqamlarga aloqaga chiqib 0307 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Kelishaverasizlar akamiz Samarqand shahridan, Samarqand shahar mashinasi. Bozorda eng puli yengil kobultlardan ko'rsatamiz do'stlar. Yili 13 ekan do'stlar. Narxi ham ajoyib narxda turibdi. Bunaqa narxda topishim qiyin hozir bozorda. Xo'p, metallari bor mashina. Xo'p, kraskalari 40-50% kraskasi bor ekan faqat. Yurishlari zo'r, motor, qadovoy, korobka. Mana. Yurishlari zo'r, navrotlari bor. Xo'p, balonlari ham normalni. Qalpoqlarda ekan, bitta diskga qo'yish kerak mashinaga. 25565 ko'rsatibdi. Mashinani bitta kaliti ichidami? Mana do'stlar. Ravon bilan bilaman. Xarajati bormi mashinani? Yo'q. Orqalari butun. Orqalari butun, ha? Metan turibdi. Mashinacha xarajati yo'q ekan. Xo'p, narxini qancha qilamiz bular, brat buni? Telefon qilsin, kelishamiz. 8700 deyapman. 8700. Realni oladiganlar kelishtirib beramiz, ha? Ha, kelishdi, arzonroq qilib beraman.
Variantlagacha. Variant. Ha telefon qilsam qanib kelishamizda. Variantlagan gaplashsa bo'ladi. Endi bir oy, ikki oyga bo'lsa kelishamiz. Kelishamiz, ha. Samarqand shahar mashinasi, ha, Xudo xohlasa. Bemalol telefon qilaverasizlar, akamiz chiroyli qilib kelishtirib beradilar. Telefonim beringiz. 91lik 526 13 qayerda mashina bu o'zi? Samarqand shahrida yurgan mashina. Ulug'bek. Ulug'bek, ha. Bemalol telefon qilaverasiz. Do'stlar, mana Lacetti so'raganlar uchun, do'stlar, 2012-yildagi mexanikasidan ko'rsatamiz. Ko'p variantlarga bor deb kerak deb so'raganlar uchun, mana ajoyib mashina. ABS gidravlika, metan bor. Faqat kraskalari kalinkalarda bor ekan. Balon holatlari ham yomon emas degan bo'ladi. Salon holatlari. Magnitofonchalari bor ekan mashinchani. Probek qancha? 151 ming yurgan. Mayda bo'lgan. Metan bor. Zapaska balon. Difuzorlar. Xarajati nima bor aka buni? Yo, xarajati yo'q. Xarajati yo'q, ha? Faqat mana. Xarajatlar qo'l qolsa. Xo'p, narxini qancha qilamiz? 9.5 deyapmiz aka. Mexanika, birinchi mexanika. Xo'p, qancha qilamiz? Oxiri bo'ladigan. Kelishtirib beramiz. Qancha ketadi? 9 dan pastiga bemalol gaplashib beramiz, ha? 8.5 lar. Yo, 8.5 bilan 9 orasiga gaplashamiz. Arasigami? 8.5 ga yaqinga bitib qoladimi? Yo, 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 sal kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. 8600 ga. Bo'ladi? Agar naqd klient chiqsa nima bo'ladi? 88 ga bo'ladi. 88 ga. 8600 da. 8600 da. 600. Ketsin. Bize kanal, okey? Aki, telefon kısırlar kan, şu kanalımızda otu veriyoruz. Otu veriyoruz, ha? Kutu kutu kutu. Dostlar, benim o telefon kılıyı verasılar. Akamız gibi bez platin reklamı. 200 dolar otu verip 8600 ge geliştik. Kutu kutu kutu. Beri buradalar. Telefon ömeriz. 90'lı. 460. 460. 64 olmuş. 64, 60. Kayrı maşına bu? Katta qo'rqon mashinasi ekan. Tirikchilik haqida qo'yasiz. Tirikchilik akamiz o'shanga qarab gaplashib, chiroyli qilib olaverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana Gentra so'raganlar uchun mana juda ajoyib, tozasi do'stlar, 2020-yil avtomat mashina tayyor holatda, xullas do'stlar, nima kerak bo'lsa hammasi qo'yilgan. 4 diska, fara, pult, hammasi bor do'stlar, mana 4-chi pokoleniya metan gazlari bilan turibdi. ABS gidravlika hammasi bor. Eng muhimi do'stlar, mashina toza. Optra diskalarini bitta ko'rsatib o'raylik, mexanik disk balonlari. Xo'p, hurmatli obunachilar, ishlarini ko'rsatamiz. Shu mashinaga bitta like bo'lsanglar qani. Chexol, polikchalar bilan turibdi. Probek qancha ko'rsatibdi, brat? 45 ming yurgan. 45 deyirgen, al oturabiliyor. Harajatı yok mu hake? Yok, harajatı yok. İske balon ama harajatları kırın ya. Tayyor maşin. Mitancaları. Zapaske balon, damkırat, haması bu. Hake kraske top olmayımız mı? Kraskası yok. Yaxşı. 45 ming hazil olib yurgan ekan. Balonlari yangi optra diskka qo'yilgan. Optra diskka. Gap yo'q, akajon, qancha qilamiz narxini? 15500 taqalgan edi, dedingiz. Taqalgani 15500. 15 ga beramizmi? Naqdiga saraydigan aka. Shu bozordan qaytsa, mayli, savdo qiling. Agar qaytsa beramiz 15 ming. Shu 15 yarim. 15 yarim. Taqalgan. 20 bo'lsa, sal nimaroqda aka? Avtomat. Avtomat. 15300 ekan da. Bo'ladim, 15300. Shu 15 yarimda o'zi taqalgan narx uchun. Ha, sal tushib beraylik. Tirikchilikda endi bari. Tirikchilik, ha? Ha, bo'ldi, qay. Tirikchilik bo'lsa, do'stlar, gaplashaverasizlar, yo'qmi telefondan, xohlasa. Realni oladigan bo'lsa, akamizga telefon qilib kelishaverasizlar, variant Viku Barter. Yo, naqdim. Bitta kreditcha qilamiz, ha, xudo. Ha, kreditga bo'ladi, kredit. Do'stlar, mana o'zimni nomeramga aloqaga chiqasizlar. Men o'zim kredit qilib beraman shu mashinani, kimga kerak bo'lsa chiroyli qilib. Maykar avtosalon do'stlar, albatta. Xo'p,
Telefon numarız? 93'lük. 93'lük. 450. 450. 11.55. 11.55 rakamı ki alakayı çıkıyor aslında. Maşın uzun kayırın ki? Urgut. Urgut maşınız. Oladığın adam bereket topadan, kuda koklasa.